Ahvolim juda yomon. Og'zimda yara, ovqat yeyolmayapman. Oyoqlarim og'riyapti. Yurisham qiyin bo'lib qoldi. Yelinimdagi yaralar juda azob beryapti. Og'zimdan tinmay ko'pik chiqyapti, kuchim qolmadi. Keyin bizga Doratit berishdi. Avvaliga ishonmadik, lekin tez ta'sir qildi. Og'zimdagi yaralar yo'qoldi. Yana ovqat yeyapman. Oyoqlarim tuzaldi. Bemalol yurayapman. Ko'pik to'xtadi. O'zimni ancha yaxshi his qilyapman. Yelinim ham yaxshi bo'ldi. Doorasitdan keyin mollarim tez o'ziga keldi. Natijadan juda mamnunman. Yashurga qarshi ishonchli yechim Dorasit. Siz ham sinab ko'ring. Buyurtma uchun bog'laning, yetkazib berish xizmati bor.